Onajonim, mehrabonim, sarvi ravonim qayergasan? Ko'zlarimdir intizor, oltin jahonim qayergasan? Qancha yildir ko'rmadim surati mohing ona. Yo'lingga jonim fido, ay mohi tobonim qayergasan? Bu she'r eng ko'p musofirlarga yoqadi. U musofirlarki ko'p yil bo'ladi onalarini ko'rgani yo'q, nazdikdan onalarini iskagani yo'q, quchoqlagani yo'q va menday onasini kaytidan ko'p dix ketirgan. Kommentga yozingizlar, qana qancha yil bo'ladi onalaringizni ko'rganlaringiz yo'q. Umid qilamanki, bir kun hammamiz borib bir nazdikdan onamizni quchoqlab duosini olsak.